Assalomu alaykum, hurmatli janob prezident, AQShga xush kelibsiz. Baribir har bir narsada eng katta maqsad diydor haqiqat mehr ko'rsatish. Biz ham sizni universitetda davom ettiramiz. Bitta как konsul bo'lib, shu vakil bo'lib, shu mana vatandoshlarni kelajak avlodlarimizni chiroyli tarbiyalab, Ular endi yangi avlod bo'ladi. ular yangi avlodlar mana o'zbek tilini, o'zbek madaniyatini esdan chiqarmagan Endi holda baribir mana ko'p safar uchrashganimizda mana shu o'zbek mahallasini quramiz baribir. shunaqa. Washington DC'da ham juda katta mahallamiz bor. Keyingi safar yana alohida yana vatandoshlar bilan sizni kutib qolamiz. Sog' bo'ling. Xush kelibsiz yana. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Prezident Shavkat Mirziyoyev Markaziy Osiyo mamlakatlari va AQSh yetakchilarining C5+1 formatidagi sammitida ishtirok etish uchun Washington shahriga yetib keldi va dastlab yurtdoshlarimiz bilan samimiy suhbat qurdi.